Xitay Komünist mustamlikçi alvastılarının mustamlikisi sebeplik özünün tuğulgan ana vataniga patmay, dünyanın her qaysı bolun puşqaqlarga tarap ketken muhacir Şarkı Türkistan xalqi. Hammanglarga Allah'ın güzel salamını yollayman. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şunun bilen birge vatanga qaytib yashash, urug' tuqqanlar bilan kurashish, azat, mustaqil Şarkı Türkistan'ni kurash orzuyinglarga Allah muyassar qilishini, muvaffaq qilishini chin dilimdan Allah'tan so'rayman. Allah hammamizning ushbu go'zal arzu armonlarimizni reallikqa aylantirib bersin. Amin. Konular jandin kashmigicha janonga yetkili bo'lmas deb bildirgan. Biz azatlıkka erişimiz, mustaqillikka erişimiz, 3 milyon mahbus Şarkı Türkistanlıklarının avazı bo'lamiz deydiganmiz. 10. ayının 1. günü bir gün vaktimizning mehridan keçişimiz, bir gün tapadigan pulumizning mehridan keçişimiz, 3 milyon avazsız mahbuslarga avaz bo'lishimiz lazım. Bir gün vaktimizden keçmey turup, bu davaga meydimizni kerip meydanga çıkmay turup, vatanimizning azadligini kürüş düşüşimiz reallikka aylanmaydı. Vatanni mustaqil qilish, vatandagi huquqini yo'qotgan barliq Şarkı Türkistanlıklarga o'zininki haq huquqini yetib berish orzuyimizni ishga oshirish uchun tinimsiz kurash qilishimiz, bu yo'lda to'xtovsiz harakat qilishimiz kerak. Shuningdek, Dünya Uyg'ur Qo'yiltining tashabbusi Yevropadagi har darajadagi Şarkı Türkistan tashkilotlarininki faal qo'llashi natijasida 10. ayning 1. kuni Yevropaning siyosiy poytaxtlaridan biri bo'lgan Bryussel Yevropa parlamentining oldida 10. ayning 1. kuni dag'dug'liq namoyish bo'lmoqchi. Qani hammanglar shu namoyish maydonida uchrashaylik. 3 milyon avazsiz xalqimizning ovozi bo'layli. Mustaqilligimizga yetish uchun bir kunlik ishimizdan pulumizning mehridan kechayli. Qani amisa Brüksel'de görüşeyle. Esselamu aleyküm.